vaqtimda sal en o'ng yon tarafim og'riq ko'p boradi. Sal mindiroq tashib qolardim. Shunday aytdim. Assalomu alaykum. Klinikamizda yotib davolandingiz. Nechik xastalik bilan keldingiz o'zi bu yerga? Men bu yerga belimda grija bor edi. Shu grija kasalligi bo'yicha keldim. Kelgan vaqtimda yelkamni sal tashabroq yurardim. Oyoqlarimda, belimda og'riq bor edi. Hozir Xudoga shukr, dim yaxshiman. Bu yerda shunday yaxshi imtiyozlar bor ekan, yaxshi qarayotganlar. Sharoitlar ham dim yaxshi ekan. Lecheniялari dim zo'r. Nechik yo'llar bilan davoladilar sizni? Piatoklar bor ekan, massajlari, olsun fizioterapiya, nimalar dim ko'p. Lecheniялari. Hammasi bir-birinden yaxshi. Xudoga shukr, dim yaxshiman. Hammaga shu yerga kelib davolanishni tavsiya etaman. Necha kun shifo Men topdingiz? 5 kun deganda yana yaxshi oldim deb chiqib ketyapman. Xudoga shukr, dim saraman. Sizni hech kim majburlab narsa so'ylatib turgani yo'q axang. Yo'q, Ukol dori yo'q. qo'shdilarmi? Yo'q, ukol dori bilan emas, innalar bilan davoladilar. Innalar bilan. Ha, dim zo'r ekan. Tangimlar ham bordan bu Ha, yerda? tangimlar bor ekan. Biotoklar, Biotoklar, fizioterapiyalar. fizioterapiyalar, hamma lecheniyalar zo'r ekan. Endi gapingizni isbot etib yurib ko'rsatib berib bilasizmi? Qiyshayib yurardim hozir to'g'ri yurgan bo'lsangiz bir ko'rsatib bersangiz xursand bo'lgan bo'lar edik. Yaxshi. Boshda geningizdan ishlatib keldingiz. Kelgan vaqtimda sal en o'ng yon tarafim og'riq ko'p boradi. Sal mindiroq tashib qolardim. Shunday aytdim. Shundayroq. Hozir nechiksiz? Hozir Xudoga shukr, yonimda Maşallah, yotganlardan ham ko'z hammasini demak, ko'z so'rayman, yurishimda o'zgarish bormi deb. O'zgarish öpke 100% bor. Dim chiroyli qaddi qomatlaringiz dik tutib yuribsiz boshına qaraganda. Shifo topganingizdan xursandmiz Xudoga aka. shukr. Rahmat, hammasına rahmat. Shu yerda bizlarga xizmat ko'rsatgan Sayyaraxon, Go'zalxon va Faziljonlarga o'zimni cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman. Sog' bo'ling. Biza xursandmiz siz yaxshi bo'lganingiz uchun aka. Sizga o'xshagan har bir bemorimizni klinikamizga taklif etgan bo'lar edik. Salomat bo'ling. Samimiy tilak izhorlaringiz uchun tashakkur. Rahmat.